hurmatli azizlar, hurmatli obunachilarimiz, biz Xushrav Arapxoniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Gulchehra opaning 49 yoshlari bilan tabriklab xursand qilamiz. Ularning barchasi opalari Gulnor opa, Hanifa opa, akalari Ergash aka, qizlari Gulmir opa va kuyovlari Maqsud aka va jiyanlari Farhod aka nomlaridan. Qolaversa Gulmir opaning o'g'illari Muslimbekning beshik to'ylari, ularga ham ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Qani keldik. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, qadri baland qadrdonlar. Barchangizga xayrli kun tilagan holda avvalambor bugungi joyi juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Qolaversa bugungi beshik to'ylar ikki tomon qudolariga, qarindoshlarga muborak bo'lsin. Muslimbekning beshik to'ylari. Biz bu yerga kelishimizdan siz asosiy sababchilari bo'lgan Gulchehra opani tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Dildiroz qarsaklar chalib qo'yaylik Gulchehra opa. Assalomu alaykum, Gulchehra opa, tug'ilgan kunlaringiz 49 bahorlaringiz muborak bo'lsin. Hadoyim sog'-salomat bo'lavering. Yuzingizda kulgu, tabassum hech qachon bo'lmasin. Yaqinlar baxtiga, farzandlaringiz, qarindoshlar baxtiga sog'-salomat yuring. Bugun sizni tabriklashga, xursand qilishga uringan opajoningiz Gulnor opa nomlaridan. Qolaversa Hanifa opam, akajoningiz Ergash akam, qizingiz Gulmira opam, Maqsud akam kuyovingiz va jiyaningiz Farhod akam nomlaridan. Ancha bo'ldi aytdilarki, bizni onajonimizni tug'ilgan kunlari yaqinda. O'zgacha xursand qilishimiz kerak edilar. Qolaversa opajoningiz aytdilar, yaqinda meni bitta uyda singlimdan, mehribon singlimdan tug'ilgan kuni. Juda yaxshi ko'raman insonimni. Alloh har doim o'z panohida saqlaversin. Qolaversa opajoningiz aytdilar, meni qadri baland opajonim dedilar. Alloh har doim o'z panohida saqlaversin. Albatta siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'alar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi navbatda aytdilarki, onajonimizga dedilar, singlimizga dedilar, eng chiroyli bo'lgan gullaringizni yuboring deganlar. Chiroyli ayolga albatta chiroyli gullar yarashadi. Guldiroz qarsaklar bilan qo'llab ko'rsatdim. O'g'illar qizlarning arom ijori. Bu mana shu gullar kabi har doim chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizda kulgu, tabassum hech qachon armasin. Qolaversa opajoningiz aytdilar, ukajonlaringiz, qizingiz aytdilar. Shunaqa sovg'a olib boring dedilar. Dunyodagi eng aziz sovg'a bular. Siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alarni olib kelganmiz. Insonning iymonini yanada mustahkamlaydigan, boshlaydigan, xonadoningizga yanada fayz qo'shadigan, barokat olib keladigan Allohning kalomlari tushirilgan Qur'oni Karim joynavoz tasbihlar olib kelganmiz. Albatta, mehmonjonlar qarsaklar bilan qo'llab qilsak topshiramiz. Aytdilarki, bizni onajonimizni boshlari sarzadan boshqa hech qayerga egilmasin dedilar. Ukajonimizni boshlari, opajonimizni boshlari sarzadan boshqa hech qayerga egilmasin dedilar. Alloh har doim o'z panohida saqlabersin, umri uzoq bo'lsin, sog'-salomat yursin deganlar. Albatta, siz uchun bir maxsus sovg'amiz bor. Yaqinlar bilan tushgan rasmlaringizni esdalik qilib portret qilgan ekanlar. Albatta, Guldiroz qarsaklar bilan topshiramiz. Marhamat. Hanifa opa bilan gaplashdim. Bitta sovg'a bering deylik dedi. U yurakdan chiqqan tilaklarimiz bor. She'r o'qib bering dedi. Chiroyli she'r bo'lsin. Qanaqa she'r bo'lsin dedi. Albatta ona haqida bo'lsin dedi. Chunki Gulnor opa aytdilar, onajonimga chiroyli she'r o'qib bering dedi. Albatta ukajonlaringiz ham ona haqida bo'lsin dedi. Chunki bizni qadrli insonimiz dedi. Albatta siz uchun mehribonlaringizdan ikki qator tilaklar yurak nolalarini qabul qilib olasiz. Marhamat. Yoringiz naqadar yaxshi. Ona so'zlaringiz biram yoqimli. Mehr quyoshingiz olamning naqshi. Men sizlar baxtliman. Juda ham baxtli. G'am emas erishib bo'lmas orzular. Meni sevmasalar qilmaydi alam, didimni cho'ktira olmaydi bular. Axir mehribonim yonimda onam. Qancha mehr mavjud menda bilmayman. Ammo bilganim shu, bari siz uchun men sizni hammadan yaxshi ko'raman. Bundan ortig'iga yetmaydi kuchim. Men
qancha qilsam ham xizmatingizni. Qarzimni uzmoqqa yetmas hayotim, adog'i ko'rinmas qimmatingizni. Siz mening borlig'im, sizdir hayotim. Albatta tabarak qo'llar bo'sh bo'lsa, Gildiroz qarsaklarni qabul qilib olamiz. Marhamat, sovg'alarni topshirsak bo'ladi. Yeah.
Barcha yig'ilgan mehmonlarga yoqimli ishtaha oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat hammaga.